Joriy yilda 200 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Xayrli va ezgu tashabbusga yo'g'rilgan yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirishda bugun butun yurtimiz aholisi yelkadosh bo'lyapti. Bu jarayonlarda Bosh prokuratura Toshkent viloyatida hashar uyushtirib, daraxt ekish ishlarini olib borgan bo'lsa, Milliy gvardiya qo'mondonligi boshchiligida tashkil qilingan ishchi guruh Olmazor tumanidagi mahallalar, ko'p qavatli uylar atrofiga hamda hovli xonadonlar gemivali, manzarali daraxtlar, terak qalamchalari, shuningdek gul ko'chatlari ekish jarayonlarida faollik ko'rsatdi. Umumiylik va millilik qadriyatlarining yashnashi va kishi o'zi yashab turgan makonning yashillikka burkanishi birgina loyihada mujassam bu jarayonlar. Bu tashabbusda xayr saxovat va baraka borasidadir. Yaxshi niyatlarning ijobatini so'rab ko'plashib boshlagan prokuratura organlari vakillari ham ol saflarda ilg'orlardan bo'lishmoqda. Erta tongdan izgi ishning boshlanishi Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan oldinlari tashlandiq toshloq va uyum axlatlariga to'la bo'lgan 7 gektarlik yer maydonida bo'ldi. Eng e'tiborlisi ham shu aslida. Mashu yillik kam tanlangan imkoniyati cheklangan boquvchisini yo'qotgan yoki muhtoj oilalar yordam bo'lsin deya katta bog' yaratilishiga kirishildi. Bosh prokuratura hamda Toshkent viloyati prokuratura organlari xodimlaridan 300 nafardan ziyodi keng dalada xor maytolmay javlon urdi. 3500 tub turli tuman mevali, manzarali o'zimizning eng jaydari daraxtlari va butalari yon atroflariga esa iftorasi rayhonlar ekildi va sug'orildi. Tez orada yashil makonga aylanuvchi bog'ning yaratilishi qishloq va mahalla ahli uchun yaxshi yangilik va ajoyib tuhfa bo'ladi. Sababi mahallaning azamatdek yoshlari uchun dehqonchilik qilib o'z tomorqasiga ega bo'lish imkoniyati yaratildi. Ilgari bu yerda qanaqaga bir tashloq joylar bo'lardi. Musturxona, har narsa bo'lsa, mana qandoq bir mana obodonlashtirib, shuncha texnikalar ishlab, mana shuncha fuqarolar ishlab, shuncha xodimlar ishlab, shularga mingdan ming rahmat. Milliy sog'liq mana xudo xolasa orasiga o'zim bilan Bolgarskiy, baxlajon, qalapirlar yetishtirib Nashta qo'ldan kelguncha gullatib, yashnatib, birgalikda o'sishimizni qo'shamiz. Yashil makon loyihasining xayrli tarafi ham aslida shunda. Manzil va makonning yashnashi bilan birga mana shunday insonlarga nafa tegishi uchundir. Dalada shu kuni hech kim shunchaki bekor turmadi, katta-yu kichik birdek hissa qo'shdi. Yer maydonini tekislash va shudgorlash uchun 15 ta turli texnikalar ishladi. Prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan yashil makon umummilliy loyiha doirasida prokuratura organlari ham chetda qolmayapti, jumladan bugun Qibray tumanida fermer tomonidan samarasi foydalanilgan. Shu oqibatida yaroq solgi kelib qolgan 7 gektar yer davlat zaxirasiga qaytarilgandi. Ushbu yer maydoni prokuratura tashabbusi bilan tekislanib, daraxt ekilmoqda. Ushbu 7 gektar maydonga 2,5 mingta daraxt ekiladi, mevali daraxtlar hamda ushbu mahallada, ushbu hududda joylashgan yashovchi kam ta'minlangan oilalarga mevali bog' tarqatib beriladi. Yana bir jihat, maxsus mutaxassislar ham daraxt ekish ishlariga jalb etilib, ulardan ko'chatni qaysi paytda qanday ekish jarayonlari o'zlashtirildi. Masalan, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi vakillari tomonidan har bir jarayon sinchiklab o'rganildi. Hasharchilarga ularning yordami ko'rsatildi. Zotan daraxt ekting, ketting bilan ish bitmaydi-da. Uni endi ko'kartirish, shikast yetmay unib o'sishi uchun zaruriy tavsiyalar berildi. Qazilganda tagidan yomon tuproqlar chiqarib tashlandi. Yer yuzida bu suv quyilib endi yaxshilangan holatda tagi. Va usti o'zini tuprog'i bilan ko'chatni o'zini tuprog'i va bu tuproq introduksiya bir-biriga vzaimosvyaz, ya'ni moslashdi. Moslashib sekin ekildi. Mana endi vaqt o'tishi bilan buni vaqtida sug'orib turishimiz kerak. Har 2 kun, 3 kunda o'sha kamida 10-12 litrdan o'sha suv quyib, sug'orib, o'g'itini berib turishimiz kerak. Jarayonda Bosh prokuratura huzuridagi departament va viloyat xodimlari ham o'zining munosib hissasini qo'shishmoqda. Xususan Qibray tumanidagi Komolot ko'chasida 1 gektardan ziyod tashlandiq yer maydoni tekislandi. Mineral va organik o'g'itlar bilan oziqlantirildi. 100 nafardan ziyod xodimlar tomonidan ushbu joyda 500 ga yaqin mevali va manzarali daraxtlar ekildi. Yon atrofi rayon ko'chatlari bilan bitildi. Yangi barpo etilgan bog' mazkur mahalla qiyofasini obod etish barobarida musaffolikni ta'minlash, ishsiz hamda kam ta'minlangan oilalarga teng miqdorda bo'lib berilgani bilan o'ta ahamiyatli. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi vakillaridan 200 nafari ham har bir jarayonda ilg'orlardan bo'ldi. Shuningdek, xonadonlarda keksa, yolg'iz boquvchisini yo'qotganlar uchun ham mevali daraxtlar ekib berildi. Xayriya tadbirlarida faol bo'ldi. Umuman olganda yashil makon umummilliy loyihada barcha qatori prokuratura organlari ham old saflarda va eng asosiysi inson qadri uchun xizmat qilmoqda. Olmazor tumani o'z nomiga monand Olmazorga aylanishi kerak.
Davlatimiz rahbari bergan ushbu topshiriq bo'yicha ish boshida yo'l xaritasi tuzib olindi. Avvalo Milliy gvardiya boshchiligida Qishloq xo'jaligi vazirligi, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi, O'simlik karantini va himoyasi agentligi, shuningdek tuman hokimligi va sektorlar rahbarlaridan iborat muvofiqlashtiruvchi shtab faoliyati yo'lga qo'yildi. Ishchi guruhi dastlab mahalla faollari bilan maslahatlashgan holda daraxt ekiladigan bo'sh maydonlar, ko'chalar yon-atrofi, massiv va xonadonlar tanlab olinib, ko'chatlari soni va joylashuv bo'yicha aniq vazifalar belgilab olindi. Hurmatli prezidentimiz Olmazor tumaniga tashrif buyurganlarida ko'chat daraxtlarini ekish topshiriqlari berilgan edi. Shu munosabat bilan Olmazor tumani namuna sifatida olma ko'chatlarini ekishga e'tibor qaratildi. Undan tashqari manzarali daraxtlar, tok, nihollarni ekish shu bilan bir qatorda gul ko'chatlarida. Tashrifgacha o'z rejamiz 120 ming ta edi, 30 ming tasini ekkan edik. Tashrifdan keyin bizda berilgan topshiriq asosida har bir 59 ta mahallaning o'zida uzum nihollarini, qolaversaki gul ko'chatlarini ekish, yo'llar atrofiga manzarali daraxt, seren gullarni terak qalamchalari va terak nihollari ekiladi. Bu borada birlamchi vazifa faqatgina ko'chat o'tkazib ketish emas, balki kelgusida uning parvarishi bilan ham jiddiy shug'ullanish ko'zda tutilgan. Ushbu ishlarni o'z vaqtida mas'uliyat bilan bajarish uchun joylardagi mahalla oqsoqollari, raislari hamda profilaktika inspektorlari mutasaddi qilib belgilanmoqda. Yashil makon loyihasi bo'yicha daraxt ekish ishlari juda jadal davom etyapti. Aynan Olmazor tumanida Milliy gvardiya rahbariyati tomonidan ishchi guruh tuzilgan va bu ishchi guruhning tarkibida o'rmon xo'jaligi ilmiy mutaxassislar hamkorligida olib borilyapti. Har bir daraxt turiga ekilishiga e'tibor berilyapti. Dastlab o'sha kerakli hajmda o'ralar kovlanib, ular demak unumdor tuproq bilan solib to'ldirilib, har bir ko'chatga bir ilmiy yondashilmoqda. Mana hozir ko'rib turgan hududimizda ekiladigan ko'chatlar tanlangan, har bir ko'chatni ekish bo'yicha tavsiyalar berildi. Mana ko'ryapsizlar, ko'chatlarni o'sha ekishdan oldin biz birinchi e'tibor beradigan ishimiz kerakli chuqurlikda kovlanishi, uni tagida demak o'g'itlar va aralashmalarni joylashganligi va albatta shikastlangan ildizlarni biz olib tashadik va mana hozir ko'chatimiz ekish arafasida va biz tepa qismidan yetarlicha balandlikda qoldirib o'simliklarni yaxshi tutib ketish uchun va pastki qismidagi ortiqcha shoxchalarni ham olamiz. Bu ko'chatimiz mana ekishga tayyor. Manzarali ko'chatlar boshqacharoq yondashiladi. Yaproq barg'li bo'ladigan bo'lsa boshqacharoq. Manzarali gullar alohida texnologiya asosida parvarish qilinyapti. Biz O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot instituti mas'ullari bu jarayonlarni doimiy monitoring qilib boramiz va o'sha ko'karib ketishi davomida 1 yil 2 yil davomida biz doimiy kelib mahallaga va o'sha obodonlashtirish mas'ullariga tegishli ko'rsatmalarni albatta biz berib boramiz. Ko'chat ekiladigan hududda tomchilab sug'orish tizimi tashkil qilingan. Agar bu sug'orish tizimi tashkil qilinmaganda edi, har bir ko'chatga mana shu 10 litrdan 30 litrgacha bo'lgan daraxtni balandligiga va turiga qarab suv sarflash kerak. Albatta bu ekiladigan ko'chat turlarini har birini oraliq masofalari, ko'chat turlari bo'yicha joylashtirish sxemasi bo'yicha O'rmon loyihalash instituti mutaxassislari tomonidan ekish sxemalari belgilab chiqilgan. Darhaqiqat loyiha umummilliy xususiyatga ega. Shu bois tashkil etilayotgan tadbirlar mutasaddi tashkilotlardan tortib mahalla faollari, yoshlar, xotin-qizlar, hattoki xonadon egalarigacha uyushqoqlikda, yuqori kayfiyatda o'tkazilmoqda. Eng muhimi bo'sh maydonlar, ko'chalar va ko'p qavatli uylar yon-atroflari manzarali daraxt hamda noyob gul ko'chatlari bilan bezatilayotgan bo'lsa, hovli joylarga o'rik, olma, gilos kabi manzarali ko'chatlar tarqatilyapti. Haqiqatda mana Olmazor o'zining nomiga mos bo'lish kerak. Yashil maydon. Mana hamma joyda ko'chat ekib, mana yuribmiz, ekibmiz, kirsangiz hosil keladi. Prezidentning harakatlari bilan mana qancha ko'chatlar shunaqa chiroyli olma ko'chatlar keldi, gilos ko'chatlar keldi. 5 yildagi xudo xolisi mana 5 yilda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bundan 5 yilda bundan ham boshqacha ishlarni tasavvur qilsa, bizani zurriyotlar bundan ham chiroyli hayotda yashasin. Ma'lumotlarga ko'ra, Yashil makon umummilliy loyihasi bu 1 yillik tadbir emas. Uning doirasida kelgusi 5 yilda 1 milliard noyob daraxt va gul ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan.